Jahon standartlariga javob beruvchi Genium bog'chasini Uchtepa filialini обзор qilamiz. Genium bog'chasi 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan farzandingizni o'z bag'riga oladi. Genium rus tiliga ixtisoslashgan bo'lib, ish vaqti ertalab 8 dan kechki 6 gacha. Bu vaqt oralig'ida farzandingiz ishonchli qo'llarda va kamera nazorati ostida bo'ladi. Undan tashqari bog'cha sizga logoped, ortoped, massaj, gidromassaj, tuzli xona, 5 mahal sog'lom ovqatni taklif qiladi. Geniumda farzandlaringiz har tomonlama bilim olishadi. Tarbiyachilari esa oliy ma'lumotli va uzoq yillik ish stajiga ega. Geniumda bolalar bo'sh qolishmaydi. Ularni hafta massaj, logoped, gidromassaj, taekvondo, muzika, gimnastika va shu kabi foydali mashg'ulotlar bilan boyitilgan. Agar Genium bog'chasi sizda qiziqish uyg'otgan bo'lsa, ko'proq ma'lumot olishni xohlasangiz, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz o'zimiz siz bilan bog'lanamiz.